Barchaga yana bir bor assalomu alaykum. Bugun ham hikoya ijodi bilan davom etamiz. Bu safargi hikoyamizda ko'plab insonlar yaxshi izohlar qoldiribdi. Barchaga rahmat deymiz. Bugungi hikoyamiz Allohning bizga bergan sovg'asi, ya'ni Allohning bizga qilgan rahm shafqati, Allohning bizga bergan bir mo'jizasi haqida bo'lib o'tadi deb aytib o'taman. Bugungi hikoyamizda bir Allohning bandasi, bizga o'xshagan bir inson Allohdan duo qilib so'raydi. Aytadiki, menga shunday bir umr berginki, ey Allohim, menga shunday bir umr berginki, o'sha umrim davomida faqat sengagina ibodat qilay, faqat sengagina yolvoray, faqat senga itoat qilay deb Allohdan duo qilib so'raydi. Va albatta Alloh bizni sevadigan zot, bizni sevadigan bir haq. Shu sababdan o'sha bandaga o'zi so'ragan narsani beradi. Ya'ni o'sha bandaga atab bir orol barpo etadi. Faqatgina o'sha bandamga deb atagan bir orol bo'ladi. O'sha orolda bandaga atab shirin suv oqizadi. Soya ehson qiladi, mevalar ehson qiladi. Aynan o'sha orolda u yashaydi va eng qizig'i Alloh unga 300 yil umr beradi. 300 yil umr davomida Allohim aytadiki, sen so'rading, men berdim. Sen menga nisbatan nima qilasan? Va albatta banda o'z so'zida turadi. Ya'ni 300 yillik umrini Allohga ibodat qilish bilan o'tkazadi. Allohga faqat ibodat qiladi. Va albatta Alloh unga ehson qilgan mevalardan totib ko'radi. Shu tariqa umr kechiradi. Va albatta bu umr o'z yakuniga yetadi. Ya'ni inson olamdan o'tadi, banda olamdan o'tadi. Holbuki hisob-kitob kuni keladi. Ya'ni mahshar kuni keladi. Mahshar kunida hisob-kitob qilinadi. Ya'niki bandaning oxirgi hisob-kitobi bo'ladi. Uning jannat yoki do'zaxga ketishi aniqlanadigan hisob-kitob bo'ladi. Va Allohim aytadiki bandaga, ey bandam, sen jannatga kirasan, faqat mening lutf va karamim bilan kir. Senga bo'lgan muhabbatim bilan jannatga kir deya buyuradi. Shunda baribir banda aytadiki, ey Allohim, men sening lutf va karaming bilan emas, balki o'zimning senga bo'lgan 300 yillik ibodatim bilan kiraman. Shunday kirsam kerak deb aytadi. Va shunda Alloh aytadiki farishtalarga, bo'ldi. Bandamning 300 yillik ibodatini, ya'ni menga qilgan ibodatini taroziga torting. Ya'ni o'sha aytganimizdek, har bir bandaning jannat yoki do'zaxga ketishi aniqlanadigan taroziga. Albatta taroziga tortishadi. Barcha 300 yillik ibodatlarini, mu'min insonning ibodatlarini taroziga tortishadi. Tarozi shunday bir narsani ko'rsatadiki, barcha hayron qoladi. Aytadiki, bu sening 300 yillik ibodatingning mana haqqi. Taroziga tortilganda hatto 300 yillik ibodat Allohning o'sha bandaga bergan ko'z nurining haqqini ado etishga yaramaydi. Ya'niki biz ko'ramiz, Alloh bizga ko'zimizga nur bergan, ko'rish maqsadida. Biz ko'ramiz. Necha yil umrimiz bo'lsa, o'sha ko'z nuri orqali biz ko'ramiz. Ya'ni bir informatsiya olamiz ko'rish nisbatida. O'sha 300 yil faqat ibodat qilgan, faqat Allohga sig'ingan, faqat Allohga itoat qilgan, lekin o'sha 300 yil yashagan davomida ko'zi ko'rgan. O'sha 300 yillik ko'rgan ko'zining nurini haqqini ado etishga yaramaydi. Shunda banda o'zining aytgan so'zidan pushaymon bo'ladi, Allohga qarab yana duo qiladi. Aytadiki, Allohim, men sengagina sig'inaman. Men sening lutf va karaming ila jannatga kirishni istayman deya nido qiladi. Shunda Allohim bizni sevuvchi bir zot, ya'ni
bandalarni sevuvchi bir zot. Shu sababdan men sening menga qilgan 300 yillik ibodating bilan emas, men sening o'zimning lutf karamim ila senga bo'lgan muhabbatim ila jannatga kirgizdim. Kir bandam deya buyuradi. Hikoyamiz shu bilan o'z yakuniga yetadi. Bu hikoyamiz bunchalik uzun bo'lmagan hikoya. Mazmuni ham shunga yarasha katta emas, lekin mazmunli hikoya. Biz bu hikoyada nima demoqchimiz? Bu hikoyada bu dunyodagi barcha narsa Allohning xohishi va Allohning rejasi asosida bo'ladi. Biz so'raymiz, biz duo qilamiz. Lekin o'sha narsa ijobat bo'lishi bu Allohning rejasi va Allohning bizga bergan mukofoti. Bu bandada ham xuddi shunday bo'ldi. Bu bandada ham Allohimdan banda o'zi so'radiki, 300 yil davomida senga ibodat qilay. Va Allohim unga shu narsani berdi. Allohim unga 300 yil umr berdi va o'sha umrni ibodat bilan o'tkazdi. Lekin oxirida manmanlikka inson yana berildi. Yana o'zining manmanligi sabab jannatga kirmasligi mumkin edi. Aytdiki, men o'zimning 300 yillik ibodatim bilan kirishni istayman. Lekin aytmadiki, sening lutf va karaming men uchun muhabbating juda ham yaxshi. Men sening muhabbating bilan, sening lutf va karaming bilan jannatga kiraman. Jannatga kirishni istayman demadi. Shu sababdan u jannatga kirmasdan do'zaxga ravona bo'lishiga oz bahya qoldi. Nima derdik? Har bir bandadan iltimos qilardikki, har bir insondan iltimos qilardikki, bunga men erishdim. Bu men sababli bo'ldi. Buni men qildim degan so'zlarni kamaytirishlarini. Chunki har bir men ortida birinchi o'rinda Allohning xohishi istagi bo'ladi. Ikkinchi o'rinda har bir bandani bir natijasiga yetishi sabab bu uning orqasida ota-onalarning duolari turadi. Shu sababdan barchadan iltimos qilardikki, men degan so'zni ishlatmasliklarini. Alloh xohishi sabab, Alloh xohlagani uchun degan so'zni ishlatsa yaxshiroq bo'lardi. Bugungi hikoyamiz shu bilan tugaydi. Mazmuni ham sizga yetib boradi degan umiddamiz. Shunday ekan nima deymiz? Bizning har bir turgan tongimiz va har bir bizga berilgan nafas bu Allohning bizga bergan sovg'asi va Allohning rejasidir. Shunday ekan Allohning rejasiga esa qoyil qolmasdan iloj yo'q. Salomat bo'ling.